Nazarbeklik obyektimiz ham bitta, mana shu современный котёл ni olib tashlab, o'rniga 300 kvadratli двухконтурный котёл imizni ham qo'yib berdik. Okalar, almashtirib olinglar, mablag' bo'lsa almashtirib olinglar. Biza klientga taklif beramiz. Ya'ni xohlasangiz самодельный двухконтурный, xohlasangiz импортный современный qo'yib beramiz desak, ko'pchilik aytadi, aka, olib tashlang, самоделка ga tinch ekan deyishadi. Hop, 300 kvadratli самодельный двухконтурный котёл imiz 1 minutiga 12 litr issiq suv chiqazib beradi 55 gradusda. Hop, bu yoqqa закрытый sistema qilganmiz. Suv давления lari yaxshi, filtr, avtomatlari bilan ya'ni qilib berganmiz. Ko'pchilik so'raydi, aka, misol uyim isib ketdi, o'shanda pasaytirsam nima qilaman deb savol berishardi. Akalar, yengillik qilganmiz, погружный termostat. Uyingiz isib ketgan bo'lsa, mana shundan регулировка qilib olsanglar bo'ladi. Misol mana 5 ta turibdi hozir, avtomat ishlayapti. Hop, подача 70 ga chiqqan, akalar. Mana. Hop, обратка 50 qaytyapti. Погружный termostatdan регулировка qilib olsanglar bo'ladi, muammo bo'lmaydi. Ariston qo'yib berganmiz, okam xohishlariga qarab рециркуляция bo'ladi. Ya'ni bundan chiqayotgan suv bunda zapas yig'iladi. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, sifatli, akalar, gazlarni ham tortib qo'yganmiz, ko'ryapsizlar, xomutlar bilan идеальный qilib. Aloqaga chiqaverasizlar. Zesto kamerasi идеальный qilib ishlab yetkazib beradi. Zesto o'zi har doim xalq uchun va klient uchun qayg'uradi. Joninglar sog' bo'lsin, videoga like bosasizlar, gazga ko'p turayotgan.